Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Biz Samarqand viloyati Pazdarg'om tumani, ya'ni Nurbek akamiz xonadonidamiz. Hamma o'zi akalarimizdan bilib qoldi, kuzatuvchilar. Akida mana yaxshi ikkita ona bola sigirlar bor. Xudo xolasa Nurbek akamiz batafsil ma'lumotini berib o'tadi. Nurbek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Xormanganda. Rahmat. Nurbek aka, bu sigirlarimiz nechinchi tug'ishidan va nech litrdan suti bor? Bolasi xukschami? İkinci bolası hukukça bunuki. İkinci bola ekip tişlerini kurup alışadı. Tişlerini kurup uzun tişleri var. İkinci bola. Yaş karası 10 litre sütü var. Şimdi köpçelik. Arkadan sihirimiz. Boyu 1.30-1.35 atrafında suya erik sihir. Süt girişleri hazır kuruşatmışlarımız. Şu da hem acayip süt girerdi bir kreke. Mollar kurar. Hazır ilk taraftan video kılayıp biz karnı aç. Ozgina mollar engishga ko'rinib turibdi. Ertalab video qilyapmiz, shuni to'g'ri ko'rayotgan odamlar to'g'ri tushunishlarini so'raymiz. Mollarimizni qorni ozgina och. Ovqat berishga ulgurmadik. Sizni bolasini bitta o'tkazib ko'rsatib o'tamiz hozir. Bolasi hali haftalik bo'lgani yo'q. Bolasini otasi simitdan. Tuksicha. Nasib bo'lsa seni 15 bilan deb o'tib kerak-a. Ben şimdi navoz şahını nasip olsa kim olsa bana işte kursa tutelik hadi öfkergen mi bana öfkergen gel yok öfke hazır bu olaydı öfkergen gel yok mu 15 milyon lirası varadı ben şunu bir yılda nasip olsa navoz şahını navoz şahı yeti var birin buna kaçır öyle navoz şahı yakın olaydı buzul yotu var kalı sotkanım yok navoz şahı şu deyim hocam kedikler durdu hali değil mi hali öfkergen mi bu zor Uzakçağımız nasip bu sefer hükümetimizden hükümet bulardı. Yaş karıp, fakat yemini verip, sütünü verip, yaş karışken. Yeni uzakçağıyken de, acayip kartonla girişken, poğaçaları yemiyor mu? Ama çırılıp uzakçağıyken. Nasip bu sefer yaşlı sütünü iç litreyken dur belki bunu. 10 litre geçe bir adet ütkere. 10 litre geçe. Fakat biz etken de yaş karıp, küncele verip, yaş karış gerek. Bazı kişiler öyle yaptı. Umuman yem bermek aytgan sütimiz talab qilyapti-da. Umuman og'ziga yem bermek şu aytgan sütingni berish kerak deyapti. Quruq dalada yurishga. O to'g'risi hozirgi sharoitda quruq dalaga. Hozirgi kunda endi Nurbek aka bitta gap aytib o'tish joiz deb o'yladim. Hozirgi kunda ko'pchilik akalarimiz hovlisiga olib даже poya emas, polnisda somon berishyapti. Yemish arzon shu variant deb. Somonga akalar to'g'risi sut umuman yo'q to'g'risi. Eng zo'ri bunga sinash bilan mana shu cho'lxa kinjara kepaklari aralashtirib berib tursa, ana shunda aytgan sutdan ham ziyodasini olishlaringiz mumkin. Sigirga keladigan bo'lsak, sigir ajoyib sigir. Mana sigir tutraga. Demak, ikkinchi sigirimiz mana. Birinchi tug'ishimi, ikkinchimi Nurbek aka buni? Birinchi. Ha, birinchi tug'ishi. Bunojin Mana o'tkiraga bitta tishini ko'rsatib o'tamiz. Farqinglar. Hush. Hush, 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 hush. Namang. Mana tishi. Mana tishini qarang. Hali tish yormadimi deymi? Tish yormagan, buzoqcha. Endi bu o'zimizni chorva tilida buzoqcha nomi bilan ataladi. Tish yormagan mol buzoqcha aytiladi. O'tkazib bir xuddi shunday bitta sigirni chiqardik. Kimdir ikkiga kirgan tug'gan mol qanday buzoqcha bo'ladi deb kommentariyaga yozibdi-da. Endi bu molga endi bizni shivada tug'magan mol buzoqcha deb aytiladi-da. Nechtadan suti bor aka bular? Sigirimizni 8 litr sut beryapti o'tkir aka. Qizil iston sigirlarimizdan. Shu o'zimizni mollar bilan shu yerda chotishib, shu o'zimizni qizil iston mollar bilan chotishgan mol. Mol hali birinchi bola qimiritmay turadi. Keyingi bolalarda mana sigirimiz nasib bo'lsa 15 litr sut beradi. 4 ta yilin 4 ta tortib 4 ta joyda. Süt kilish jarayonlari ajoyib, xuron, yuvosh, muhimi yuvosh o'tkir aka. Kim soqsa ham qimiritmay turadi. Tepkich unaqa bunday sigirlar emas. Kim olsa nasib bo'lsa baraka topib sog'ib ichadi. Akalar hali demak buzoqlik holatida ham mana tanada hozir. Hozirgi kunda tana lekin poychalarga e'tibor qilamiz o'tkir aka. Juda ham hozirgi bolasi endi hali 2 kunlik mayda, 2 kunlik buzoqcha, 2 kunlik hali. Lekin molni poychalari, buzoqchalar ham poychalari yaxshi. Mol nasib bo'lsa ajoyib
Sigir bular hali kelajakda, kelajagi porloq. Bu shoxlari ham bir chiroyli chiqdi mana akalar. Firmaning moliga o'xshaydi. To'g'risi aytadigan bo'lsak, firmadagi akalarimiz katta-katta novoslarga qo'yadi. Mana shu qochgan buzog'i, xudo xolasa, bu buzoqchasi ham 2 kunlikmi, 3 kunlik deyapti. 2 kunlik dedingiz-a, Nurbek? 2 kunlik ekan. Ha, sirim sattasam istayap 50. Mana yomon emas. Ha, savol ko'rsatamiz. Mana akalar, sigir sog'lik kun jarayoni. Hali sigir o'g'iz bo'lmayapti, tutib turgan. Mana sizga metr qilas, hali o'g'iz yilinda ishlab qaytmagan. Sigir hali o'g'izda, mana sigir shirilib tutgan hali o'g'iz. Buni sutini bir kun ikkinda sutga kirib, sigir bezlari ketib, sutga kirib, bemalol sutga yaxshi oshiradi. Hozir bu ikkinchi narsa o'g'iz kelyapti. Faqat ha, o'g'iz kelyapti. O'g'iz ish, yilindagi ishlar o'g'iz shunaqa sutga o'xayapti hozir. Mana akalar yosh mol. Ha, ajoyib mol. Sog'lik shirinlar, ko'ryapsizlar. Nurbek aka, sog' bo'ldingiz. Mana sut akalar. Sigirimiz juda ham sutor sigir. Uje. Nasib bo'lsa keyingi bolasi 15 litr sut beradi. Bu sigirimiz, ha? To'rttalay, to'rtta ko'rsatdim, hali bolasiga sut qoldi. Sigir hali nasibcha sutga kiradi bu sigirimiz. Hali bir 2-3 kunlik sigiri akalar, mana ko'rib turganlaringizni. Tortimlari yomon emas, sigirga gap bo'lishi mumkin emas. Mana bolachasi ham hali 2 kunlik. Mana akalar. Qoyil yomon emas. Nurbek aka, buzov aryon bo'lib ketdi, ha? Mana qarang. Akalar. Mana akalar. Buzov aryon. Mana bu tomoni zavod. Kirakayni ko'pchilik akalarimiz mana bu sigirni yilinni ko'rib sut kelmaydi deb o'ylab qattiq o'ylashadi. Yilin juda ham yumshoq. Mana sutni ovozini eshitmaydi. Qattiq gapiryapti. Sigirni yumshoqligini qarang. Qaymog'ini qarang, buni qaymog'ini. Sigir juda ham yilinni yumshoq mazza qilib sog'adi yangalarimiz. Sigirni suti ham ko'p. Bolasi yaltilab turibdi. Sigirni qaymog'i mana juda ham bir qaymoq mana. Agar xudo xolasa bir ikkita nimasi suskasi bilan xudo xolasa shatlimiz to'ldirib qo'yamiz, ha? Mana bu sigirni yurtib olasiz, hali o'tkazganmagan buzoq ketmaylandi. Mana sigir sutini sharillab uni supugini qarang. Narigi tomondagi ikkalasini ham sog'ib ko'rsating. Mana to'rttalaylini sog'lam mana. Mana sutni ishlaganda. Mana bunisini bo'lasiz. Emmab. Mana qaymoq. Ajoyib akalar mana. Mazza qilib sog'adi kim bo'lsa ham. Mana tartib kirishlari ham yomon emas. Sigir holati vabshe ajoyib. Endi akalar mana aryonga e'tibor beramiz mana. Vabshe navozlar mujiga ekanda bu Nurbek aka. Dahshati mana akalar. Oladigan akalar ham mazza qiladi xudo xolasa. Bu navozchani bir yil ichida 15 million bozorda yetalab tushib tursa, ajabamiz biz bozorda ko'rishib qolsak, shu navozni videoga chiqarib, glonusiga rasmdan qo'yamiz. Nurbek aka, nima dedingiz? Nasib bo'lsa. Mana akalar, sutlari kelishiga e'tibor bering, mazza qiladi. Sutlikin aka, bittaga bunaqa endi maqtash emas. Bunaqa qaymoqli sigir hali ko'rmaganman. Mana qaymoq bu sut emas, bu qaymoq bu. Nima deysizmi? Mana qaymoq sapsariq. Mana akalar, hozir 2 kasa qaymoq beradi bir kunda. Nurbek aka, sog'ib bo'lsin, ko'rsatamiz sizlarga. Mana sigir holati. Yomon emas. Buzoq ham ajoyib akalar. Kamchilik umuman yo'q. Mana akalar, sigirni sutni kelishiga e'tibor beramiz. Mana ko'pirishiga e'tibor bering. Mana ko'pirishiga g'ijillab. Shunchalar tez keladi. Bu bir pasilda akalar mana bu. Mana sog'ib bo'ldi mana bu. O'tgan aka, bitta sutni ko'rsatib o'ting mana, sigir juda ham yo'q mana. Bitta kelishlari juda ham ajoyib. Sigirlar ko'pirishiga e'tibor qiling, ko'pir. Qaymog'iga. Mana sigirda hali sut bor. Mana. Bu qirda qaynayapti sut. Bunaqa mazza qilib sigir solmagan edim oxirgi payt. Kim bo'lsa mazza qilib sog'adi. Bolasiga, bolasidan pul chiqib ketadi xudo xohlasa. Sigirimiz yosh, xo'ron, ikkinchi bola. 10 litr sut beradi biz aytganda, yaxshi qarasa 2 kasa qaymoq olishiga
Cevap verip aytaman. Xudo xolasa. Nasib bo'lsa her taraflama ajoyib. Bularni adashmasam narxini aytib o'tdik. Buni 15 million so'm baholayapmiz bolasi kuchalni. Bu bolasi urg'ochilik Qiziliston sigirimizni. Qizil urg'och sigirimizni 13 million so'm baholayapmiz. Samarqand viloyati bo'ylab boshqa viloyatlarga ham kelishilgan holda dastlabki xizmatlari bor. Samarqand viloyati bo'ylab bepul. Samarqand akalar Samarqand viloyati bo'ylab hamma joyiga dastavkalari bepulatni bepul bo'ladi. Qo'shni, demak, viloyatlarga kelishtirilgan holatda. Qashqadaryo Jizzaxdan ko'p yotibsiz ham molovar beryapmiz, sotyapmiz, dastavkalari bepul. Kelishsa, kelsa, molni ko'rsa. Nurbek aka, ishlaringizga omad, charchamang. Mana sigirni sizlari akalar realni sog'layapti, men ham yonidaman, hech qanaqa bir nima joyi yo'q. Olayotgan insonlar ham, ko'rayotgan bo'lsangiz, Nurbek akamizga rahmat aytib tushyapti. Nurbek aka, charchamang, ishingizga omad. Mayli, sog' bo'ling, o'zingizga ham omad. Xo'p, ekranda raqamlarga telefon qilamiz, WhatsApp nomerlar hammasida ishlaydi akalar. Sog' bo'linglar.